assalomu alaykum do'stlar yana youtube orqali sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman demak darslarimizni davom ettiramiz bugun sizlar bilan titki savol turini ha kiris kitobi orqali tushunshmi sengak degan bo'limiga yetib keldik o'n yettinchi savoldan yigirmanchi savol turigacha o'rganamiz demak tayyor bo'lsalaring boshlaymiz o'n yettinchi savol turidan yigirmanchi savol turigacha bizdan tushunshimi sengaki so'raydi tushunshimi sengak bu o'zi nima degani tushunshim sengak tarjimasi demak markaziy fikr markaziy fikrni topigan savol turi hisoblanadi bu savol turi uh, demak hozir man sizlarga mana bu oltmishinchi top testini ko'rsatib ketaman demak imtihonga kiradiganlar bo'lsa mana bu kelib turgan imtihonda ham xuddi shu holatda sizga savollar varaqasi beriladi va ko'radigan bo'lsangiz o'n yettinchi savol turidan yigirmanchi savol turigacha deyilyapti quyidagini eshitib erkini markaziy fikrini toping deb bizdan so'rayapti va har bittasiga ikki baldan beradi umumiy hisobda bu savol turi demak bittaucta işte to'rtta to'rtta berilgan bu yerda lekin bu hali hammasiemas bundan keyin yana bundan keyingi testlarda ham chunki chu beilagan savol turi bor shuning uchun ko'p uchraydi bu savol turi shuning uchun yaxshilab tushunib olsangiz bu video orqali demak bu darsimiz orqali ko'p ma'lumotga ega bo'lasiz shuning uchun o'tkazmasdan oxirigacha ko'ring va o'rgangan usullarimiz orqali hech qanaqangi muammosiz qiyinchiliksiz xatosiz topasiz ho'p demak reshpi kitobiga o'tib darslarimizni ko'rib darslarimizni davom ettiramiz bizga titki o'n yettinchi savol turidan o'n to'qqizinchi savol turigacha burda qisqacha ma'lumot berib ketgan va buni hozir o'qib tarjima qilib beraman titki o'n yettinchi savol turidan o'n to'qqizinchi savol turigacha demak markaziy fikrni tushunish qobiliyati sinash maqsadida beriladigan savol turi bu savol turini demak i ya'ni mavzusi asosan kundalik hayotda uchraydigan mavzular tez tez beriladi ya'ni kundalik hayotda qilish mumkin bo'lgan suhbatlar tez tez beriladi biz oldin o'rgangan demak hitkilarimizda de, eslasalaring joy nomlarini o'rganadik bundan oldingi darslarda yani mana bu yerda chiqadi agar ko'rmagan bo'lsangiz ko'ring o'sha joy şey, nomlari yani, ham chiqib qolishi şey mumkin ba'zi ba'zi paytda lekin har doim ham chiqmaydi bu savol turida asosan erkakdi tuchun shum singagani topish kerak deb bizdan so'raydi lekin siz kraon topikda yoki boshqa testlarda ayolda chun shum singagini so'raydgan ehtimoli ham bor bo'lganligi uchun testni aytishdan oldin aynan kim uchun shum singagani topishni yaxshilab aniqlab turib undan keyin testni aytsangiz demak maqsadga muvofiq bo'ladi tasavvur qiling mana shu narsani aniqlamadingiz oddiy misol uchun kichkina ishda bu aniqlamasdan turib siz demak постоянно erkakni tushungshum sengagini so'raydi deb eshitdiz işte, erkakn tushungshim sengagini topib qo'ydingiz aslida u yerda sizdan ayolni tushunshim sengagini so'ragan bo'lishi mumkin shuning uchun bunaqangi xatolar yuzaga kelmaslik maqsadida oldindan aniqlab turib keyin eshitib ayganingiz yaxshi misol uchun man o'zim topib ketoni praktika qilganimda ko'p shilchon mukosalara erkakni emas ayolni tushunshim sengagini so'radi siz kiradigan imtihonda ham ayolni chunsingagini so'rashi mumkin va bizga pastda berilgan ko'radigan bo'lsangiz iga o'n yettinchi savoldan 19 savol turgacha bo'lgan oltin retseptlar berilgan birinchisi bo'lsa aytilyapti erkakdi chun shum topish kerakmi yoki ayolda chung shum topish kerakmi buni aniqlab bo'lganingizdan keyin eshitishingiz kerak deyilyapti demak bu обязательно birinchi mana shu ishni qilasiz chun ketib kelganda aynan kim uchun singagini topish kerak buni aniqlashingiz kerak ikkinchisida aytilyapti chunya'ni markaziy fikrni quyidagi o'nta bilsangizgina topa olasiz deyilyapti demak bu mana bu yerda video chiqdi mana shuni ustiga bossangiz bu yoynla haqida tushuntirish berganman gapirib o'tib ketganman umuman olganda to'liq tushuntirganman hozir shu videoga o'tingda buni pauza qilib o'sha videoga o'tib u videoni ko'ring chunki aynan shu videoda o'sha videoda chu topish usullarini tushuntirib ketganman o'sha usullarni o'rganib ko'rib bo'lganingizdan keyin bu videoga qaytib kelib davom ettirsangiz yaxshiroq tushunasiz hop demak davom etamiz ko'rib kelgan bo'lsangiz zo'r ko'rib <laughs> kelmagan bo'lsangiz сразу ko'rib <laughs> ularni o'rganib chiqing chunki bu narsa aytyapmanu aynan o'n yettinchi savol turidan yigirmanchi savol turigacha emas bundan keyingi umuman olganda sizdan любой chunk shumsingakni topish kerak deb test berdimi любойni topib ketasiz shuning uchun albatta ko'rib chiqishni maslahat beraman ajoyib do'stlar biz pastga tushamiz pastga tushadigan bo'lsak bizga o'n yettinchi savol turidan o'n to'qqizinchi savol turigacha bu yerda misollar keltirilgan hop bu yerda dimon bilan berilgan ya'ni bu yerda ko'rishingiz mumkin Yani quyidagini eshitib erkini markaziy fikrini toping deyilyapti ya'ni bizda erkini markaziy fikrini topish so'ralyapti ho'p kelinglar bunday qilamiz bu hozir dimuni qaramaymizda biz yamo eshitib yechib ko'ramiz chunki biz o'sha yo'q yonglarni o'rgandik tepada bunisi videoda yo'q yo ko'rgan bo'lsaniz tushuntirib ketdim endi buni eshitib prаktika qilib analiz qilib ko'ramiz ho'p demak oltmishinchi topik 18 sakkizinchi savol turini yechamiz demak mana bu savol turi bu savol turiga bitta ko'z yugurtirib chiqing ya'ni variantlari oldindan bir qator ko'rib chiqsangiz javob topgani qiynalmaysizko'rib chiqqan bo'lsangiz man qo'yaman yaxshilab eshitib demak javobni topasiz 청소에 쓸게 너무 많다. 문화센터 수업을 신청하는데 직업까지 쓸 필요가 있나? 신청자를 잘 알면 요구에 맞는 수업을 해줄 수 있으니까 그렇지. 그런 건 따로 물어보면 되지. 정보를 너무 많이 요구하는 것 같아. op oh, ajoyib do'stlar demak erkin uchunshum singagi bu holatda agar birinchi variantni belgilagan bo'lsangiz ham yani, to'g'ri topdingiz va tabriklayman sabab nima sabab aynan nimaga birinchi variant kelib chiqdi to'g'ri javob bu, keling uni ko'rib chiqamiz demak mana bu yerda bizga hozir eshitgan dialogimizni tekst ko'rinishida berilgan ya'ni demon variantni hozir biz mana shuni analiz qilib chiqamiz nimaga aynan birinchi javob to'g'ri bo'lganligini hop demak boshlaymiz e'tibor bering biz bundan oldin ko'rib chiqqan ya'ni narigi videoda ko'rgan grammatikalaringiz chungshum singakni topish uchun kalit bo'ladi deb aytgandim bizda erkini chung shum so'raganligi uchun biz hamma e'tiborimizni eshitib turganda erkini gapiga qaratishimiz kerak edi demak birinchi gapida shinchong soyi silki no mantantosadaigo yani degani ariza arizaga yoziladigan narsalar juda ham ko'p demak madaniyat markazi darsiga ariza yozishga kasbigacha so'rashdi. yozish kerakmikan deyapti ya'ni nima keragi bor mana shu narsani degan ma'noda aytilyapti va grammatikasiga e'tibor qarating Alla t demak men bundan oldingi videoda aytib ketgandim mana shu grammatika ishlasa o'sha ishlagan gap demak chunshim sengak bo'ladi deb aytib ketoldim va bu yerda aynan mana shu birinchi gap chunshim sengak bo'lib kelyapti sababi oddiy bundan oldingi videoda ko'rganimizdek chunshim singakdi tayanchi bo'ladigan ya ya'ni grammatikalar shu grammatikalar mana ishlayapti va gap ham chung shum sengak ham shu gap bo'lyapti birinchi variantda o'zi nima dedi birinchi variantda aytdiki ya'ni arizaga yoziladigan ma'lumotlarni qisqartirsa yaxshi bo'lardi ya'ni chungshum sengakham bunaqangi do'stlar eshitib turganingizda agar sizdan erkadi chung shum sengagini so'rasa o'sha erkakni gapiga ko'proq e'tibor qarating chunki hamma gap hamma javob erkakni gapidan kelib chiqadi agar ayolnikini so'rasa chunki chu ayolni gapiga ko'proq e'tiboringizni qarating chunki javob ayolni gapidan kelib chiqadi ho'p endi gapida ishlatib turgan grammatikalar va o'sha şey gapirib turgan insonni ohangi oh toni ya'ni qanaqangi ohangda gapiryapti mana shu narsa juda ham muhim shu narsani yaxshilab tushunib olsangiz eshitib turganda javob topishga hech qanaqangi qiyinchiliksiz topasiz demak bundan oldin o'rgangan mana shu yo'qyonimizda mana o'sha grammatika ishlayapti va shu grammatikaga asos bo'lib javoblarni topyapmiz endi ayol aytyapti davom ettiramiz analizni ayol ya'ni ariza yozuvchini yaxshi bilsa talabiga mos bo'lgan demak darsni qilib berganligi uchun uyushtirib berganligi uchun shunaqangida deyapti va erki yana aytdi krongon ya'ni uni alohida so'rab ko'rsa bo'ladiku katta. ya'ni ma'lumotlarni juda judayam ko'p talab qilib turganga o'xshaydi ya'ni erki o'zini noroziligini bildiryapti yani shuncha ma'lumot yozish kerakmi nima keragi bor deb o'zini noroziligini bildiryapti va erkeni asosiy bu yerda o'ylab turgan narsasi markaziy o'yi fikri bu arizaga yoziladigan narsalarni ma'lumotlarni qisqartirsa yaxshi bo'lardi degan fikr demak bu aynan erkasina qolganlar nimaga noto'g'ri qolgan variantlar birda ikkida aytyapti arizaga yozish usuli haqida tushuntirish berish kerak yo'q Gitmadhe, bu yerda hech qanaqangi usul haqida gap ketmadi demak bu o'z o'zidan chiqib ketadi uchta nima dedi demak arizachini talabiga -e mos bo'lgan darsni qo'yib berish kerak deyilyapti bu ham chiqib ketadi chunki erkak bu narsani gapirmadi ayol to'g'ri mana bu yerda aytib ketibdi demak ariza yozuvchilarni yaxshi bilsagina demak o'sha ariza yozgan odamni talabiga mos bo'lgan darsni qo'yib berganligi sababli shunaqangi deyapti lekin ayolni gapi buu yerda bir tiyinlik ahamiyati yo'q shuning uchun hisobga olmaymiz to'rtda bu narsa haqida ham umuman aytilmadi ya'ni darsda mavzusini oldindan aytsa yaxshi bo'ladi deb aytib ketdi bu narsa haqida ham umuman gap ketmadi va ko'rganingizdek Xolos qilib nima deyishimiz mumkin xulosa qilib aytishimiz mumkin hajm jihatdan kichkina va yo'yolarini o'rgandik xulosa qilib bitta javob biz bu savol yecha olamiz deb aytishimiz mumkin chunki ko'rib turganingizdek kundalik hayotda ishlaydigan so'zlar tez tez uchrayapti ya'ni qiyin so'zlar yo'q bu yerda eshitsangiz bemalol tushunasiz juda tez ham o'qib shuning uchun bu savol turida hech qanaqangi muammosiz albatta yechamiz chunki ma'lumotga ega bo'ldik aynan yaynan qaysi joyda kelib chiqishini ko'rib chiqdik hop endi yigirmanchi savol turiga o'tamiz ha ularga to'xtalib o'tirmadim o'n yettinchi savol turi ham xuddi shu hozir mana bu o'n sakkiz yechganimiz qanaqangi bo'lsa shunga o'xshash yechiladi va o'n to'qqizinchi savol turi ham xuddi shunaqangi va biz hozir sizlar bilan yigirmanchi savol turini ko'rib chiqamiz yigirmanchi savol turi ham chunki hamu belgilagan savol turi hisoblanadi lekin o'n yetti o'n sakkiz o'n to'qqizinchi savol turidan farqli ravishda intervyu ko'rinishida bo'ladi bu safar ya'ni biz bunda qanaqangi yecishimiz kerak hozir shuni ko'rib chiqamiz aytilyaptiki bunda yigirmanchi ya'ni intervyuda muhim bo'lgan narsa savol berayotgan odam nimani so'rab turganligiga chipchun qilishimiz kerak va aynan o'sha bergan savoli tushunshimsenga ya'ni markaziy fikrni tayanchi bo'lganligi sababi delyapti demak intervyu bo'lsa bilasizlar ikki kishi bo'ladi misol uchun ayol kimdan erkakdan intervyu oladi ya'ni bitta savol beradi erkak unga javob beradi to'liq qilib to'g'rimi va siz ayolni savolini yaxshilab tushunib olsangiz o'shanda javob topishingiz oson bo'ladi chunki yigirmanchi savol turida de. berilayotgan demak savol chunkunn de, markaziy fikrda tayanchi bo'ladi deb aytilyapti de bu kitobda agar tushunmay qolsangiz savol turini hech qisi yo'q chunki siz bilan o'sha aytganimdek baribir chun shum singak bunda erkanikini so'rayapti ya'ni ko'rish nhap erkanikini so'ragan taqdirda baribir savolga intervyudagi savolga tushunmasangiz ham erkanni gaplarini demak biz o'rgangan y orqali yaxshilab e'tibor bilan eshitsangiz chun shum singakni albatta tovib chiqarasiz ho'p demak bu yerda aytilyaptiki intervyuni mazmuni asosan biz odatiy bilgan kasblar kasbga ega chiqqan mutaxassis bo'lishi mumkin yoki qanaqadir qo'shiqchi tarjimon va hokazolar bo'ladi deyilyapti va o'ziga xos narsa yo'q bu yerda 10가지 ko'raiganbo'ya'ni tepada aytib o'tib ketgan narsalari savol berib turgan odamni aniq qilishingiz kerak savolni yaxshilab eshitib olishingiz kerak undan keyin biz demak o'sha o'rgangan o'ntay demak haligi narigi videoda o'rgangan o'nta o'qmiz shu videoni shu e, videoda o'rgangan grammatikalarimizni ishlatgan holatda markaziy fikrini topishimiz mumkin va hajm jihatdan bu ham juda ko'p bo'lmaydi mana ko'rishimiz mumkin demak bir kishi savol beradi bunda mana ayol savol beryapti va erkak javob berib ayolni savoliga erkak javob beryapti va siz mana shu savolni tushunib olsangiz osonroq topasiz lekin aytganimdek tushunmay qolsangiz xavotir olmang baribir asosiy mazmun tushunshin senga mana bu erkini gapdan kelib chiqadi va ajoyib do'stlar bugungi o'rgangan narsamiz aynan mana shu yergacha yigirmanchi savol turini ham o'ziz bir marta eshitib praktika qilib ko'ring xudo xohlasa keyingi safar yaxshi kunlarda yaxshilikda ko'rishguncha sog' bo'linglar